Assalomu alaykum. Akalar, ukalar, ish bu. Toshkent shahrida ish bu. Ishlayman desangizda marhamat, O'zbekiston Toshkent. Ko'rib turganlaringizdek, kafil terish kerak, kvartiralar remont qilish kerak ekan, akamiz aytganlaridek. Xo'sh, malyarchiklar kerak, aziz do'stlar. Ishlayman desangizda marhamat. Ekranga telefon nomerlar qo'yaman. Akamizning telefon nomerlari bo'ladi. Telefon qilib, murojaat qilib, ishlarni o'rgana olsangizlar bo'ladi. Xo'sh, sharoitlarga kelsak, hamma sharoitlar bor ekan. Yotoqxona bor, yotoqxona o'zida akamlarni. Yotoqxona 3 mahalla avqot. Har 15 kunda rachet qilamiz deylar pulini. Aziz do'stlar, iloji bo'lsa shu kanalimizga obuna bo'linglar. Podpisatsiya bor, o'ng tarafda qizil podpisatsiyani bosib qo'yamiz. Va like bosib unutmanglar azizlar, like'larni bosinglar, gumburlatib kommentariyalar yozamiz. Hammaga rahmat aziz do'stlar. Ana shunaqa ish e'lonlar bo'lsa, marhamat telefon nomerlariga telefon qilinglar. Ili Telegramimiz bor, Telegramimizga video orqali yuborib, nima qilsangizlar, YouTube'da chiqarib beramiz ish e'lonlarini. Telegram nomerimni aytib o'taman. +7 91 349 15 05. Qaytaraman, +7 91 349 15 05. Aziz do'stlar, marhamat ishga Toshkentda. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'lsa. Yoqimli prosmotr azizlar. Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No thing. Longing is the music of our spirit. The gift of life is never more ours.
time you like. And it's